O'zbekistonda ilk bor qizlarjon birinchi o'quvchi qizlar sammiti o'tkazilishi rejalashtirilmoqda. Xo'sh, sammitdan nimalar kutilmoqda? Unda kimlar ishtirok eta oladi? Shu va shu kabi savollarga bugun javob topamiz. Mazkur sammitda asosiy maqsad shundan iboratki, bizani o'quvchi qizlarimizni ilm-fan yutuqlari bilan tanishtirish, ma'naviy, axloqiy, tarbiyaviy qadriyatlarni yanada shakllantirish bilan birgalikda ularni shu zamon talablariga mos bo'lgan bugungi kunni barcha bir islohotlardan xabardor yaxshi kadrlar sifatida yetishishini bir oldindan tashkil etish rejalashtirishdan iborat. Bayram kunlari o'tkaziladigan sammitda respublika bo'yicha 14-18 yoshdagi 8-11 sinf o'quvchi qizlari taqsimot asosida har bir hududdan 10 nafardan ishtirok eta olishlari mumkin. Sammitda quyidagi yo'nalishlar bo'yicha o'quvchi qizlar saralab olinadi: Qizlarjon klubi koordinatorlari, xalqaro va respublika fan olimpiadalari g'oliblari, hunarmandlik bilan shug'ullanayotgan, innovatsion g'oyalar muallifi bo'lgan o'quvchi qizlar, fanlarni a'lo baholarga o'zlashtirayotgan o'quvchi qizlar, fanlarni a'lo baholarga o'zlashtirgan mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari, O'zbekiston yoshlar ittifoqining hududiy sardorlari va profilaktik hisobdagi o'quvchi qizlar ishtirok etishlari mumkin. Bu sammitning yangiligi shundan iboratki, mana shu sammit birinchi marta o'tkazilyapti respublikamizda. Har doim har bir tadbirga biz faol qizlarni jalb etib o'rganib qolganmiz, lekin bu sammitning yangiligi shundan iboratki, bu yil biz mehribonlik o'ylarida tarbiya olayotgan 10 nafar qizlarimizni ham ishtirok etishga taklif qilganmiz. Bundan tashqari, jinoyatchilikka moyilligi bo'lib, ro'yxatlarga tushib qolgan qizlarimizni ham 10 nafar qizlarimizni taklif etganmiz. Ular mana shu qilgan jinoyatiga pushaymon bo'lib, tuzalish yo'liga o'tib, o'zining tengdoshlarini ko'rib, turtki oladi degan maqsadda mana shu qizlarimizni ham mana shu sammitga jalb etganmiz. Sammitda ishtirok etish istagini bildirgan o'quvchi qizlar yuqoridagi yo'nalishlar bo'yicha har yili 10 mart kuniga qadar Xalq ta'lim vazirligining hududiy boshqarmalariga sammit ishtirokchisi anketasini topshirishlari lozim. Navro'z olam yana bir bor barchamizga muborak bo'lsin. Bahoriy kayfiyat sizni aslo tark etmasin. Hozircha esa xayr, salomat bo'ling.